assalomu alaykum, qadrli YouTube kuzatuvchilarimiz. Sizlarga va'da qilganimizdek, oldingi prezident maktablariga chiqarilgan videodan keyin yana qayta hozir video tayyorlamoqdamiz. Ishlash usullari bo'yicha ming bor uzr so'raymiz. Hozirgi kunda o'quvchilarimiz universitetga kirish vaqti, ya'ni testlari juda yaqinlashganligi sababli ham o'ta grafikimiz band bo'lganligi sababli video chiqarishimiz kundan kunga kechikib bormoqda. Shu sababdan ham ota-onalardan kelgan iltimos, talab va takliflardan kelib chiqqan holatda hozir o'quvchi qabul qilolmayotganligimizni inobatga olib, ular bizdan prezident maktablariga kirish uchun vaqt yaqin qolganligi va 25-iyul kuni matematika, ya'ni muammoli masalalar bo'yicha olinadigan yo'nalishda, ya'ni matematikaga to'g'ridan-to'g'ri bog'liq bo'lgan yo'nalishda olinadigan savollarga videolar tayyorlashimizni so'rashmoqda. Afsuski, har bitta videoni chiqarish muayyan vaqtni va mehnatni talab qilganligi sababli ham hozir aynan shu imkoniyatga ega bo'lmaganligimiz sababli bizlar ushbu testlarni PDF formatda, ya'ni elektronni onlayn holatda tayyorlab chiqdik, ya'ni savollarga yechimlar tayyorladik. Bunda bizga siz lidersiz degan kitob, ya'ni hozir hech kimga sir emaski, O'zbekiston bo'yicha prezident maktablariga kirish uchun eng yaxshi kitoblar safiga kirgan, eng yaxshi kitob, yagona kitob desak ham bo'ladi, siz lidersiz kitobining sinov testlari bo'limidagi kitobdan birinchi, ya'ni matematikaga bog'liq bo'lgan test 1-30 ta savoliga elektron tarzda shu ekranda ko'rinib turgan holat bo'yicha yechimlarni qiziqarli va tushunarli qilishga harakat qilganmiz. Bu testlarni tayyorlash bizdan ancha mehnat talab qilganligi sababli va hozirgi kunda maktab o'quvchilari tayyorlanayotganini hisobga olgan holda 30 ta savolni yechimi uchun bor yo'g'i 50 ming so'mdan sizlardan to'lov qilish talab qilinadi xolos. Bu ham kimki ushbu testlarni sotib olmoqchi bo'lsa, kimki o'zi tayyorlanish istagida bo'lsa. Endi boya aytib o'tganimdek, sizlarga ushbu kitobni tavsiya etaman, siz lidersiz. Bizlar bu kitob ma'muriyati va bu kitob bilan bog'liqlik hech qanaqa joyimiz yo'qligini ogohlantirgan holatda bizlar o'qituvchi sifatida ushbu kitobni savollarini qiziqishga olib o'qidik. Savollarida ancha o'ziga yarasha qiyin, tushunarsiz misollar borligi va bu misollarni yechish, o'quvchiga tushuntirish uchun eng ma'qul yo'llarni topishga harakat qilib kelmoqdamiz va o'z o'quvchilarimizga ham siz lidersiz kitobini tavsiya qilyapmiz. Siz aziz qadrdon YouTube kuzatuvchilarga ham ushbu kitobni sotib olishni va ushbu kitobdan foydalanishni tavsiya qilgan holatda o'zim tayyorlab qo'ygan o'sha birinchi testi bo'yicha birinchi bosqich matematika testining test biridan birinchi savolini javobini ishlab beraman. Qolganlarga qolgan 29-tasi qiziq bo'ladigan bo'lsa video oxirida telegram nomer qoldiraman, shu nomerga bog'lansangiz karta nomerini tashlab beramiz va o'sha kartaga 50 ming so'm mablag' tushgandan so'ng sizni telegram orqali elektron tarzda javoblarni ekranda ko'rsatib o'tgan javoblarni sizga tashlab beramiz. Unda ketdik, sizlar bilan birinchi misolni ishlashni boshlaymiz. Birinchi misolni ishlashimga ham sabab bo'lgan narsalardan biri bu. Bugungi kungacha juda ko'p ota-onalar ushbu kitobni sotib olgan yoki o'quv markazimizga, prezident maktabiga tayyorlanaman deb kelgan bolalarni ota-onalar tomonidan aynan shu sinov testlarini birinchi savolidan boshlab bizda tushunmovchilik boshlangan degani uchun ham bu savolni yoritib berishga harakat qilaman. Savol quyidagicha: turli sonlardan iborat ketma-ketlikning eng katta va eng kichik elementlari orasidagi farqning musbat qiymati oraliq deyiladi. 13, k, 5, 7, 20, 15. Ushbu sonlar yuqorida berilgan sonlar ketma-ketligining oralig'i 15 ga teng bo'lsa, k butun sonni nechi xil qiymat qabul qilishi mumkin? K butun son nechi xil qiymat qabul qilishi mumkin? Ishlanishiga o'tadigan bo'lsak, savoldagi eng tushunarsiz joyi bu sonlar ketma-ketligida eng katta oraliq
15 ketleyin de berilganligi, ya'ni sonlarni bir-biridan ayirmasini farqi, ya'ni bir-biridan farqi eng maksimal 15 bo'lishi mumkinligi haqida gapirilyapti. Misol uchun sizlarga tushunarli bo'lish uchun ko'rsatib o'tadigan narsalarimdan biri 20. Hozir ko'rinib turgan sonlardan eng kattasi bo'ladigan bo'lsa, 20 dan 13 ta yaradigan bo'lsa, 7, ya'ni 15 dan kichkinami, demak, shu oraliqda. Olaylik 5 sonini. 20 dan 5 ni ayiradigan bo'lsak, orasidagi farqi 15. Demak, eng katta va eng kichik sonlar ayirmasi 15 ga teng degan so'z bizga tushuntirib o'tilgani sababli k sonimiz 5 dan kichik bo'la olmasligi aniq bo'ladi. Sababi o'zi berilgan ketma-ketlikda 5 va 20 sonlari qatnashganligi sababli buni ayirmasi 15 ga teng bo'lganligi uchun k 5 dan kichik bo'la olmaydi, k 21 ga teng bo'la olmaydi. Shunda holatda bizlar sonlarni ketma-ketlikda yozib chiqamiz. K bo'lishi mumkin bo'lgan sonlar 5, 6, 7, 8, 9 va hokazo, toki 20 gacha bo'lgan sonlar. Lekin bizda 7, 5, 13, 15, 20 sonlari borligidan kelib chiqib, K ning qiymatlarini ushbu yozib chiqqan 5 dan 20 gacha bo'lgan ketma-ketlikdagi sonlardan olib tashlasak ro'yxatidan, bizda 6, 8, 9, 10, 11, 12 14, 16, 17, 18, 19 sonlari, ya'ni 11 ta son qolganini ko'rishingiz mumkin. Va'da qilganimdek Telegram nomerni yozib olishlaringiz mumkin. Bu ekranlarda ko'rinib turgan 90 644 44 54. Hozircha O'zbekiston bo'yicha birinchi taklifni berayotgan o'quv markazi sifatida juda arzon narx orqali siz 30 ta savolga ota-onalar bolalarini o'zlari ham tayyorlashga imkoniyat yaratish tariqasida, sababi hozir prezident maktablariga tayyorlov bo'yicha o'quv kurslari, o'quv markazlari bilishim bo'yicha juda sanoqli va borlarida ham hozir o'quvchilar to'lib bo'lgan. Shuni hisobga oladigan bo'lsak, bu siz uchun eng yaxshi imkoniyat, ya'ni farzandingiz imtihonga registratsiya qilingan bo'lsa, siz o'zingiz farzandingiz bilan ishlab, ushbu 30 ta savolni javobini farzandingizga tushuntirib berib, bir yana imkoniyatni qo'lga kiritishingiz mumkin. Atiga 50 ming so'm evaziga 30 ta savolga javob olishingiz mumkin. Sizlarni kutib qolaman. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.